Puling bo'lsa nima chiqding taksiga? Pulini beraman, Ha, domla. ber pulni. Och eshikni. Ochilmaydi eshik, pulni to'laysan, keyin chiqasan. Menda dollar faqat, maydin bormi? Ha, nimaga so'ming bo'lmasa unda taksi chaqiryapsan? Necha soatdan beri olib yuribsan Maydalab mani? berishing kerak sen. Assalomu alaykum Najmiddin aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Najmiddin aka, Tezlashtir pulim bor. to'xtab tursa, Najmiddin aka Sergelida emasmisiz mabodo? Berdim man, maydalab, ishim bor. Yoningizda pulingiz bormi Najmiddin aka? Vaqtim yo'q mani. Qancha kerak? Hozir bitta lakasi tashlaymanda, срочно kela olasizmi? Ha, boraman. Bo'ldi, hozir men lakasi tashlayveraman Telegramdan sizga. Yo, tinchlikmi? Ya tinchlik, tinchlik. Charchamayapsiz, o'tiring, o'tiring. Bu sherigini O'tiring. chaqiryapsanmi? Tushunmadim. Tepinglarni Assalomu alaykum. Nechi pul maydalash kerak? Ber. Tinchlik kerakmi senga? Nechi pul maydalash kerak? Yo'q pul короче. Ha, dollar bor deding, men hozir sherigimni chaqirdim Yo'q maydalashga. endi, yo'q o'sha pul yo'q. Shu puling bo'lmasa nimaga taksi chaqirasan? Nishim bor seni. 2-3 soatdan beri olib yuribman man seni. Abdurahmon, Klient, 2-3 soatdan beri olib yuribman, puli yo'q hozir. Man tushib tura qolay, o'zi aqlli Abdurahmon pastda bo'laman. Mujikmisan? Mujik, mujik tushunish. Nima degani u? Nima degani u? Men qizimni oldidan kelman hozir uchrashuvda. Menga nima qizingni oldidan kelyapman? Men pulimni to'lab Men qo'y senga bo'ldi. tushuntirdimmi? Telefon raqamini beryapman. Nima qilish kerak? 200 ming, 300 ming pul ekanu. Hop, nima qilish kerak o'sha 200 ming, 300 ming pulga men necha soatdan beri yuribman sen Topassan bilan? taksimisan? Telefon raqami bilan telefon beryapman u senga. Hop, menga telefon raqami nima kerak bu? O'sha pulingni, men janjal qilib tashlaysan.